Satrni go'zalligini qarang. O'g'ling bo'lsa, o'g'rining ustidan hech kulmagin. Qizing bo'lsa, fohishani sira mazax qilmagin. Gado ko'rsang ko'chada urib tepib o'tmagin, soqovga savol berib kulib javob kutmagin. Garangni karsan dema, jinniga tosh otmagin. Qaytar dunyo qaytarmish, bu gunohga botmagin. Yig'lab yurgan bechorani kimki kulsa ustidan, o'ziga ham qaytadi o'g'il yoki qizidan. Yaxshilik qil, dildan qil. Yo'l bermagin minnatga. Kibrli maqtanchoqlar kirmas ekan jannatga. Birovni kiyimiga qarab berma o'zingcha baho. Sharoiti shundaydir balki o'zi bebaho. Seni yaratgan.